Assalomu alaykum, hammaga yaxshimisizlar, hormilar, tuzoqmisizlar? Привет всем. Assalomu alaykum, va alaykum assalom. Va alaykum assalom Finlyandiyaga. Assalomu alaykum hammaga. Здравствуйте. Абдуллах Фатхуллаевич. Кем калейсиз, ва алейкум ассалам. Яхшимсиз. Привет, привет всем. Уважаемые. Добрый вечер. Хамма яхш кайфият тилейман. Сырдарьёга салом. 5-чи микроинглерге ҳам салом. Хамма-ҳаммага каттакон салом. Яхшимисизлар? Kayfiyatlar yaxshimi? Bizi yurtdoshlarimiz, tomosha qilib turgan yurtdoshlarimiz, chet elda yurgan musofir yurtdoshlarimizga kattakon salom. Charchamasdan xizmatchilar bilan yaxshi yuribsizlarmi? Xayrli kech. Assalomu alaykum, va alaykum assalom hammaga. İsmim Tolog'a Yigitali, Ulug'bek 7780. Mobin 25 Qirg'izistonga ham salom. Bigoga ham kiramiz. Bir pas turib. Dashvat Ikromov. Va alaykum assalom, assalomu alaykum. Hormilar yaxshimisizlar? Instagram ahli. Kayfiyatlar qalay? Va alaykum assalom Ilyos. Asadov, va alaykum assalom. Rahmat, rahmat. Joniga sog' bo'lsin. Привет. Ukrainaga ham salom kattakon. Kamila mehmonxonasidan salom. Oo, salom, salom hammaga. Qoraqalpog'istondagilarga ham salom. Hammalarga alaykum assalom, assalomu alaykum. Malika, qalaysiz, yaxshimisiz? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Alaykum assalom, assalomu alaykum. Moskvaga ham salom, Zarafshonga, hammaga kattakon salom. Qashqadaryoga, keni Yüdele. Qo'qondan salom, meni o'xshash shahram. Saltanat meni. Sardobaga ham salom. 1-avgust filmi chiqib bo'lgan, YouTube'larda bor, ko'rsanglar. Ijodimizda endi xudo xolisi yangilik bo'lib qoladi inshaalloh. Arsenal yoki Liverpool deb yozibdi. To'g'risi, sportga aniqroq anovi futbol borasida unaqacha qiziq fanatlik qilmayman, shuning uchun men har doim yaxshi qiziqarli o'yinga. Tojikistonga salom, Xonobodga salom, va alaykum assalom. Amariyat institut topshirganim, shuni maslahat bo'ladi. Institutga kirishingiz uchun avvalo menimcha tayyorgarlik ko'rishingiz kerak. Masal, monolog, tam she'r, tarix, o'zimizni tariximizni bilishimiz kerak avvalo bor. Fkar, karantin qat proqolida. Assalomu alaykum, kam qalaysiz, yaxshimisiz? Ya habibi, privet. Ruxshon. Xullas, o'rtoqlar, danslar bilan bir nimadir bir kichkina mavzu emas, kattaroq mavzuni bir muhokama qilmoqchi edik. Muhokama emas, endi fikr almashuvi bu. Shunchaki fikr almashamiz. Hmm.
har xil videolar, har xil nima deydi, roliklar chiqadi, har xil mavzularda chiqadi. Bizni hozir qilayotgan to'g'ridan to'g'ri efirimiz foydali har bittamiz uchun qanaqadir bir ma'noda millatimiz uchun, yurtimiz uchun foydali bo'lishini xohlayman. Har bitta o'sha yerda yashaydigan fuqaro uchun foydali bo'lishini xohlayman. O'rtoqlar, nima deb o'ylaysizlar? Bizani hozirgi vaqtimizda mana karantin, boshimizga hammamizning boshimizga tushgan sinov. Endi onlayn bir sinovda bu ham. Shunaqa paytda bizni qanaqa o'zimizni tutishimiz kerak. Hozirgi paytda mana sizlarga savol beray. Doim menga savol berib kelgansizlar, endi mana ham savollarim bor sizlarga. O'shunga birinchidan sizlarni fikrlaringizni eshitish niyatim bor. Agar qarshi bo'lmasanglar, o'zingizlarning fikrlaringiz bilan bo'lishsanglar. Hozirgi mana karantin davrida biz o'zbek bo'lib turib, mana shu yurtda farzandi bo'lib turib, o'zimizni qanday tutishimiz kerak? Sevarat hamma va xotirjam bo'lish kerak. Amerikadan salom, assalomu alaykum Amerikadagilarga. Sabr, qanoat va aql bilan ish yuritishimiz kerak. To'pa to'g'ri Jamshid Benimatov vabshe. Shah. Hamma uyda o'tirish kerak deb yozibdi mana karantinda. Uyda qolish kerak, to'g'ri. Bizani hammamizning miyamizga o'rnashgan bir gap uyda qolish kerak degan bir asosiy maslahat deymiz mana o'sha fikr o'rnashib qolgan. Sabr qilishimiz kerak, to'g'ri. Mana karantin qoidasiga juda qattiq rioya qilishimiz kerak, to'g'ri. Dubayga ham salom, assalomu alaykum. Karantin qoidalariga rioya qilish kerak. Juda qiynalib ketdik karantinda. Chechen of hamma qiynaldi, to'g'ri mana. Hamma qiyinchilikda hozir, hamma sinovda. O'rtoqlar, mana men 30 ga kirdim mana shu yili 16-iyunda. 90-yil tug'ilganman. Mana 90-yildan beri mana shuncha sabr qildik, chidab keldik. Shuncha yillardan beri mana. Mana vaqtimiz sekin-sekin zamonlarimiz o'zgarib, bizaga qulayliklar yaratilish boshladi. Birinchi prezidentimiz davrida ham o'ziga yarasha yaxshi taraflari bor edi. U inson ham Alloh rahmat qilsin, bizani shu mustaqil bo'lishimizga sababchi bo'lgan insonlardan bittasi. Bizga nolishimiz kerak emas. Ular ham bizani birinchi prezidentimiz bo'ladi. Mana keyingi prezidentimiz mana Shavkat Miromonovich Mirziyoyev. Bu inson ham xalq uchun, biz mana shu fuqarolar uchun harakat qilyapti. Mana og'ir kunlarda ko'rib turibmiz chet qo'shni davlatlarni. Ularda sharoit qanaqaligini. Mana uzoqqa bormaymiz Qozog'istonda mana. Qozog'istonda hatto adashmasam qozog'istonliklar ham mana ko'rib turgan bo'lsa kerak. Agar rostdan bo'lsa mana bo'lishinglar. Dorixonalarda dori tugagan, dori qolmagan. Agar rost bo'lsa, endi shunaqa biz endi har xil gap, mana shunaqa so'zlarga bir eshitib, mana biz mana shu yuramiz karantinda ko'chaga chiqish yo'q. Faqat shu gaplarni eshitamiz. Agar rost bo'lsa, tasdiqlanglar, rostdan shunaqa deb. Bizda Xudoga shukr, dorixonalarimiz hammasi yaxshi. Ko'z tegmasin, dorilarimiz yetarli. Yemoq ichmoqlar bor, Xudoga shukr. Karantin orada mana yumshatilib, qanaqadir bir imkon yaratildi. Bir oycha ozgina dam olib oldik. Va alaykum assalom. Xullas, nima bo'lsa ham o'sha
30 yildan beri mana yashayotgan bo'lsak, vaqtimiz Xudoga shukr yomonlik emas, yaxshilikka o'zgarib boryapti, sekin-sekin doholasi. Bu fikrimga qo'shiladiganlar bormi? Qisqa video roliga qilib odamlarni ommaviy adobga karantin qoidalariga chaqirish kerak. Eng asosiy bir-birimizni asraylik, mehr-oqibatli. To'g'ri mana hozirgi fikrlar yozilib o'tilyapti, mana o'qishinglar mumkin. Hamma yaxshi ko'z tegmasa biz hammamiz eng avvalo sabr qilish o'rganganmiz. Endi bundan keyin ham ozgina sabr qilamiz. Mana chet elda har xil videolar, har xil roliklar kirib keladi. Tinchligimizni buzishga harakat qiladi. Odamlar orasiga qanaqadir bir fitna solishga harakat qiladi. Endi hamma videolarini ko'rib, endi hammaning o'zining haqiqati bor, o'zining fikri bor. Nima bo'lgan taqdirda ham hozirgi paytimizda, hozirgi sharoitimizga qarab fikr xulosa qilishimiz kerak deb o'ylayman men shaxsan. Chunki qattadir eshitgan yoki qanaqadir bir kimdir aytilgan gaplarini misol uchun ularga ishonib, misol uchun qanaqadir bir xulosaga kelish bu noto'g'ri narsa. O'shunga valaykum assalom, assalomu alaykum. Men kirganiga. O'shuning uchun men nima demoqchimanki, har bitta bizani o'zi tomosha qilib turgan mana insonlarda o'zini fikri, o'zini kallasi, o'zini dunyo qarashi bor. Doholisi o'sha fikrimizni jamlab, to'g'ri xulosa chiqarishga harakat qilamiz. Nima bo'lgan taqdirda ham hozirgi og'ir sinovli kunlarda sabr, qanoat qilib, shukr qilib ozgina kutishimiz kerak, Xudo xolisa. Lekin begoyga kirmayapsiz. Endi kiramiz, Xudo xolisa, begoyga. Bu yerda ham davom etamiz suhbatimizni. Va alaykum assalom, assalomu alaykum, endi kirganlarga yaxshimisizlar, hormanglar. Привет всем. Qo'shilamiz aytgan gaplaringizga, aytganingizga. Inshaalloh, Xudo xolisa. Avvalo Allohimdan so'rab duo qilib turaylik, Xudo xolisa. Hammasi yaxshi bo'lib ketadi inshaalloh. Eng oliy maqsadim hayot o'tgan sari maqsadlaringiz ham o'zgarib boraveradi. Lekin yosh qanchalik katta bo'lsa, yoshga qarab maqsadingiz ham nima desam bo'ladi, qanaqadir mustahkamlashadi-da. Yana ham mukammalroq, yaxshiroq maqsad qo'yish boshlaysiz. Yoshlikda har xil maqsadlar bo'ladi. U maqsadlarga Xudoga shukr, mana hozirgi paytgacha mana erishib keldik. Har bitta inson o'zini kelajagini, o'zini o'sha o'ylagan maqsadlariga erish yo'llarini o'zi tiklab, o'zi quradi. Allohim bizga shunaqa bir imkon bergan, harakat qilsang albatta o'sha niyatlaringga, o'sha qo'ygan maqsadlaringga erishtirib beraman men senga o'sha yo'lda degan. Bermasa ozgina sabr qilishimiz kerak. Demak, nimadir noto'g'ri qilib qo'yganmiz yoki o'sha to'g'rilashimiz kerak o'zimizni, xatti-harakatlarimizni. Shunga ba'zi insonlar mana shuncha harakat qildim, shuncha bir yo'llarini qilib ko'rdim. Hech kim harakat qilmagan mendaka baribir. Lekin baribir menga yo'l qo'yishmayapti. Menga to'sqinlik qilishyapti yoki qanaqadir bir o'xshamayapti ish degan insonlarga men shu bitta narsani aytishim mumkin. Bu ham bir yaxshilikki, Xudo xolisi. Demak, sizni Allohim chiroyli bir sinovlar bilan sinab, sizni bir yaxshi ko'rganidan shunaqa sinovlar beryapti. Bu dunyo hamma narsa o'tkinchi. Hamma narsa o'tib ketadi bu dunyoda. Boylik, obro, maqsad, mansab va hokazo hammasi o'tib ketadi. Shu bitta qoladigan narsa bizani shu bu dunyoda qiladigan yaxshiligimiz. Birovlar haqqini yemasligi avvalo.
Doğru, endi hozirgi gaplarim kimgadir tegan bo'lishi mumkin, kimdir haqqini yetgan insonlarga tegishi ham mumkin. Lekin muhimi bitta narsani unutish kerak emas. Sizlar bilan bizaga emas, o insonlarni jazo berish yoki ularga bir qanaqa bo'l, ularni sudich qilish bizaga emas. Allohim o'zi sekin savol javobga tortganda o'zlari biladi qanaqa qilib javob berishi. Bilsa agar, o'sha javob bera olsa agar. Mana shu javob bera olmasa kerak. Birovlar haqqini yegan albatta bu juda ham bir yaxshi. Yaxshilikka olib kelmaydi. Bu dunyoda ham yaxshilikka olib kelmaydi. Agar Allohimni bir yaxshiligi, Allohim yaxshi ko'rgan bir banda bo'lsa, bu dunyoda jazosini oladi. Agar bir yomon inson bo'lsa, o'ta yomon inson bo'lsa, bu dunyoda juda bir katta jazo kutyapti. O'shinga azizlar, nima bo'lgan taqdirda ham hozirgi paytda, hozirgi sinovli paytda sabr qilib, tinchligimizni o'ylab, bir-birimizga hozir aytib o'tganda mehr-oqibatli bo'lib, bir-birimizni imkon qadar qo'llab-quvvatlashga harakat qilishimiz kerak. Hech bo'lmaganda shirin so'z bilan, yaxshi gap bilan, har xil gap so'zlarga, qilinadigan fitnalarga, endi har bitta davrni o'zini fitnachilari bo'ladi. Har bitta davlatda turadigan yuqori bir nima deydi? Mansabdor shaxslarining o'zini dushmanlari bo'ladi. Sizlar bilan bizni bu menimcha nima deydi? Munozara emas. Xullas bizani urushimiz emas. Xullas bizani ular o'zlari hal qilishadi. Bizga muhimi aql bo'lib, bir-birimizga mehr-oqibatli bo'lsanglar bo'ldi. Xudo xolisa hamma narsa o'tib ketadi. Bu dunyo shunaqa. Siz endi kirganlarga assalomu alaykum. Nimancha kuyinib gapiryapsiz, qanaqa dushman? Yo'q, endi bizada endi dushman deganda qanaqa? Bizani yurtimizda emas, chet elda turib, bizani sharoitimizni, bizani hayotimizni o'zi his qilmasdan turib, u yoqda bir fikrlab, bir paytlari bu yoqda osh tuz nonini yeb, u yoqqa borib, qanaqadir bir non tuzlig'iga tupurish deydimi? U yoqqa borib bizani o'zbekligimizni, shu butun dunyoga bir qanaqadir yomonlagan insonlar haqida gapiraman. Biz eskidan o'zi shunaqa sabrli inson bo'lganmiz. O'zbeklar borki hamma sabrli bo'lgan. Bardoshli bo'lgan. Buyuk insonlar chiqqan bizdan. Nima bo'lgan taqdirda ham o'sha tariximizni unutishimiz kerak emas. Imkon boricha o'sha tariximizdagi insonlarga o'xshashga, ularning yo'lida yurishga harakat qilishimiz kerak. 1990-yil manzarasicha. Assalomu alaykum endi kirganlarga. Hormanglar. Jamshid Bek Ne'matov. Oy, ishdaman. Kuningizdan xabar olasizmi? Kuningizdan. Biz hozir endi mana shaxsiy hayotim haqida gapirmayapmiz. Umumiy biz hozirgi pandemiya davridagi sharoit haqida gapiryapmiz. Bir-birimizga bo'lgan mehr-oqibat, oramizdagi bo'lgan munosabat haqida gapiryapmiz. Shuning uchun menimcha o'zimni oilam haqida qanaqadir shaxsiy savollarga hozir men o'tkazib yuboryapman, o'qib turibman, o'tkazib yuboryapman. Bu hozir muhim narsa emas. Mana oilamni, farzandlarimdan xabar olishim hozirgi paytda bu narsa hozir pandemiya davrida bu narsa o'zim uchun muhimdir, lekin sizlar uchun bu muhim emas. Biz hozir sizlar bilan
bo'layotgan munosabatda tushunmoqchi bo'lgan narsam, sizlarda fikrlarni bilmoqchi bo'lgan narsam, aynan hozirgi pandemiya davrida bizga asosiy bir o'zimiz uchun bo'lgan bir mas'uliyatlarni, chegaralarini va mas'uliyatni o'sha his qilish bir yo'llarini bir sizlar bilan maslahatlashmoqchiman deb kirdim mana to'g'ridan to'g'ri efirga. Tojikistonlarga ham salom, assalomu alaykum, hurmatli, yaxshimisizlar? Yo'q, to'g'ri, qanaqadir ma'noda muhimdir mana oila a'zolarim, lekin hozirgi mavzuga emas, hozirgi mana berilgan mavzuga emas. Va alaykum assalom, assalomu alaykum shahzoda, yaxshimisiz? Fatima, Amina, Sofiya. Nimaga men hayotdan doim qiyinchilik ko'rdim? Layli, bu aytdim sizga hozir bundan oldin, hayotda biz qiyinchilik ko'ramiz, demak bu hammasi yaxshilikka, Xudo xolis. Biz ana shukr qilishimizni Allohim ko'rgisi kelgani uchun biz qiyinchilik ko'ramiz. Bilasizlarmi, qaysi insonlar bu dunyoda qo'rqib yashash kerak? Qaysi inson ki hamma yo'qi bor, davlat, mol dunyosi, boyligi yetarli, hamma yo'qi bor inson bu dunyoda juda ham qo'rqib yashash kerak. Chunki shuncha narsa berildi, lekin buni javoblari bor hali. So'raladigan xonalari bor. O'sha insonlar qo'rqib yashash kerak. Biz mana oddiy xalq vaqti kelsa san'atkor bo'lsak ham o'zimizni bir yashaydigan o'zimizni uyimiz ham yo'q, ijarada turamiz. Lekin Allohga shukr, bizni shukr qilamiz. Biz hech narsadan qo'rqmaymiz. Muhimi halovat bor, xotirjamlik bor. Kimidir oldida bo'ynimiz egik emas. Yegan og'izda nima deydi? Og'iz uyaladi degandek unaqa gaplar yo'q. Xudoga shukr. Ko'ngil xotirjam. Yana nima kerak? Tinchgina uxlab turamiz. Qanaqadir bir kimdir haqqini deb qo'yib, ertaga farzandlarimiz kasal bo'lishi yoki bir ishlarimiz birdaniga Allohim bitta boshiga sinov beraman desa, birdaniga hamma narsadan mahrum bo'lib juda bir chuqur tushkunlikka tushib qolishi, menimcha bu juda ham og'ir sinov. To'g'ri, bu sinovlardan o'tganlar ham bor. Bir paytlar esinglarda bo'lsa, to'yxona qurganlar bo'lgan. To'yxona qurib, necha milliardlar sarflab, to'yxonalarni buzdirib tashlagan. Yangi qurgan to'yxonani necha milliard sarflab quribdi bu inson, birdaniga buzib tashlagan. Vaqti keldi, ko'rdik, o'sha insonlar o'sha narsani ko'tara olmadi. O'sha paytda o'sha joyda o'zini o'zi joniga qasd qilganlar ham bo'ldi. Nimaga unaqa qiladi? Bu juda ham noto'g'ri-ku. Shuncha narsadan birdaniga ayrilib qolsa, endi Allohim shuncha boylik berdi senga, shuncha milliard berdi shu narsani qurishga va bittada olib qo'ydi o'zi xohlagan paytida. Shunaqa bir izn berdi, qo'lingdan ketdi u davlat. U degani bo'ldi, hamma qo'l yerga tushdi va o'zini o'zi bu dunyodan bo'ldi. Ketgani bilan hech narsani hal qilmaydi, uni bola chaqalariga qoladi. Xotin bola chaqalar nima qilish kerak endi? Bu insonlar bu qiladigan ish bilan nimani isbotlay oldi? Bitta narsani, kuchsizligini isbotladi. Bu sinovga chidolmasligini isbotladi.
Menimcha noldan ko'tarilgan inson yuqoriga chiqib, chiqib, chiqib tepaga chiqqandan keyin bitta singandan keyin menimcha kuchli inson o'zida yana bir kuch topib noldan ko'tarilgan mana yana bu ishlarni yana ko'plarni qilsam bo'ladi. Hali Allohim menga umr beryapti, demak vaqtim bor deb yana harakat qilib yana chiqishi mumkin o'sha pog'onadan. Chunki o'zini poyalar yana chiqishi undan osonroq bo'ladi. Chunki u biladi qanday qilib chiqishi u cho'qinlikka. Lekin Abbos, biz hozir pandemiya davrida qanday tutishimiz kerak o'zimizni degan bir nimadan mavzudan chuqurlashib mana shu insonlarni mana shu hayotiga kirib ketib qoldik. Men siz orada kirgan bo'lsa tushunmay qolgandirsiz, sizga yana tushuntirib o'taman. Va alaykum assalom, endi kirganlarga yaxshimisizlar? Da fi love kaba. Endi fe'a qarang, hozir men gapirmasam jim tursam sizlar nimani eshitasizlar? Mana eshitish uchun kirdilarmi? Men gapirayapman sizlar uchun. O'zimni fikrim bilan bo'lishayapman. Kimgadir yoqayotgandir, kimgadir yoqmayotgandir. Yoqmagan insonlar mana chiqib ketyapti. Yoqqan insonlar, masalan, fikr bo'lishadigan insonlar mana o'tirib fikr almashayapmiz. Biz o'zimizdan gapiradigan bo'lsak, karantinda mana karantinda o'tiramiz. Uyda bola chaqamiz bilan karantin qoidalariga rioya qilib, mana primoyra qilib sizlar bilan ko'rishib, hech bo'lmasa mana shu onlayn tariqasi bo'lsa ham sizlar bilan suhbatlashib, sizlarda muhimi zeriktirmaslikka harakat qilyapmiz. Rahmat kattakon. Sizlar ham baxtli, saodatli bo'linglar hammanglar. Rahmat kattakon, gap yo'q birodan tushundingizki. Rahmat Jamshidbek. Rahmat, sizlar ham baxtli, saodatli bo'linglar, baxtlaganlarga sevirli olma. Çok güzeldir. Elif, Sahik, Topator. Teşekkürler. Çok güzel fikirler. Teşekkürler. Assalamu alaikum. Zdravstvuyte всем. Xullas, o'rtoqlar, mana shunaqa fikrlarimiz. Albatta, Fatimaxon. 2018, albatta. Namoz o'qiysizmi debdi. Albatta, duoga shukr. Hozirgi zamonda endi pandemiyani inobatga olmasak juda bir chiroyli ishlar bo'ldi. E'tibor bergan bo'lsanglar oldinlari namoz haqida gap ketdi. Hozir namoz haqida bir chiroyli bir vaqt kelganda jumalarga biza chiqishga qo'rqardik oldinlari. Chunki jumada hammamiz video syomka qilib vaqt kelsa so'rashi mumkin edi. Endi mendan so'rashmagan, lekin ba'zi bir insonlardan kirib so'roq savollar bo'lgan. Nimaga namoz o'qiyapsan? Nimaga kirish mumkin emas edi bizlar yoshli. Faqat yosh katta soqolli insonlarga o'sha qariyalarga kirsa bo'lardi. Eslanglar, mana bir 10 yil oldin qanaqa edi? Qanaqa davr deyshardik. Namoz o'qish, na azonda ovoz eshitilardi. Axir azonni ovozi bu juda ham bir go'zal-ku. Bu butun bir o'sha eshitiladigan makondan jinlarda xoram bir ins jinslarda haydaydigan bir mo'jizaviy bir sado. Fikrimga qo'shilsanglar albatta yozasizlar. Hozir esimda bor, vaqt kelsa joy namozni orqaga qo'ygan, orqaga qo'yib yoki salonda bir joy namoz ko'rib qolinsa, vaqt kelsa o'shinga ham kirib javob berardik. To'xtatilib, misol uchun ba'zi bir insonlar o'sha narsa uchun ham javob berganlar bo'lgan. Mumkin emas edi. Hozir mana ko'rib turibsizlar, aeroportlarimiz ochilsa o'zingizlar yana guvoh bo'lasizlar. Aeroportlarimizda ham namozxonalar qilib qo'ygan. Samolyotdan uchib kelishib, to'g'ri o'sha nima deydi? Namozxonaga kirib, o'zlarining o'sha o'qilmagan namozlarini o'qib,
safarga kelganlar o'sha yerga kirib, o'sha namozlarini, ibodatlarini qilib, bemalol chiqishi mumkin. Nima bo'lgan taqdirda ham muhimi duoga shukr. Vaqti-vaqti bilan sekin-sekin o'zgarish, yaxshilikka o'zgarish bo'lyapti. Inshaalloh. Mana azon eshitilgan joydan 40 kilometrga shayton jinlar qochib ketadi. Endi tasavvur qiling, bizda mana shu shayton jinlar bo'lmasa, bu juda ham yaxshi. Inson orasidagi nima deydi, fitnachilar ham bir-birimizga bo'lgan anovi zo'ravonliklar, qanaqadir bir kibrlar, bular hammasi shayton bilan jinlardan-da. Shunga har qadamimizda nima deydi, o'sha azon ovozlari eshitilib tursa, avvalo xalq tinch bo'ladi. Muhimi, o'sha narsaga imkoniyat yaratib berildi. Endi men hozir nimaga bu gaplarni gapiryapman? Bir o'tirib o'ylab qoldim. Endi baribir taqqoslaysiz-da, oldingi davrni hozirgi davr bilan. Ba'zida inson zoti shunaqaki, bizga hech qachon ehtiyojimiz qolmaydi. Bugun yaxshi bo'lsa, ertaga yana ham yaxshiroq bo'lishini xohlaymiz. Yaxshi bo'layotgan vaqtda mana pandemiya davri bo'lib qoldi-da, ko'pchilikda norozichiligini ko'rdik mana. Qanaqadir videolar chiqdi, karantinlarda ishlarini tepib, buzib, ovqat berishmayapti deydi. Endi bu qanchalik rost, qanchalik yolg'on bilmadim, lekin balki men adashayotgandirman, balki menimcha sabr qilishimiz kerak baribir, nima bo'lgan taqdirda ham. U videoni ko'rib jam unchalik bo'lib ketmagandir, endi ovqatni bermayotgan darajagacha ham bormagandir hali. Nahotki bunaqa bo'lishi mumkin emas. Bizani xalqimiz Xudoga shukr ko'z tegmasin, juda ham mehmon do'st. Bironta bir yonimizdagi qo'shnimiz ozgina yo'qchilik bo'lib qolsa, bir kosa ovqat ochib, agar uni sharoitini bilsak, u bilan bo'lishib qanaqadir bir mehr oqibat ko'rsatamiz. Bu bizani o'zbek xalqiga tegishli gaplar. Bu narsa bor. Bizning qonimizda bor bu narsa. Qaysi davlatlarda ko'rgansizlar Arafa kuni qanaqadir bir yaxshi osh ko'tarib, shirinliklar bilan olib chiqadi qo'shnisiga. Chet elda bu ishni qiladigan bo'lsak, mani atrayvich qilmoqchimisan yo mani bir qanaqadir virus bilan kasallantirmoqchimisan deb uni qabul qilishmaydi. Agar mabodo bizani o'zbek adashib boshqa chet elda qilib qo'ysa. Demoqchimanki, bizani o'zbeklar mehroqbatli xalq. Unaqa och qolishimiz mumkin emas. Agar mabodo shunaqa bo'lgan taqdirda ham imkon boricha o'sha yon atrofdagi insonlar, o'sha yurtdoshlarimiz, o'sha eshitilyaptimi shu narsa? Imkon boricha uydan ovqat qilib bo'lsa ham, o'sha imkon bo'lsa chiqib o'shlarga qanaqadir bir tanovul berishimiz kerakmi? Bilmayman. Dobry vechor, Abdullayev Ilyar. Xullas, o'rtoqlar, bu haqda gapiradigan bo'lsak, juda ham ko'p mavzu, juda ham uzoq gapirsak bo'ladi. Men asosiy xohlagan narsam muhimi har xil fitnachilarning gapiga kirmasdan, har xil fitnachilarning fikrlarini o'zingizlarga yaqin tutmasdan, o'zingizlarda aqlingiz bor. Aqlingiz bilan bir idrok bilan chiroyli bir mulohaza qilsanglar, javobini albatta topasizlar. Hozir asosan informatsion urush ketadi. Hozirgi davrda. Hozir anov chiqib, avtomat ko'tarib, u joyda portlatib, bunaqa narsa emas. Hozirgi urush, hozirgi davrdagi urush faqat shu axborot urushi bo'ladi. Informatsion vayna deydi. Bu juda ham yomon narsa. Insonlarni orasiga fitnalar tushadi. Xuddi ikkita do'st orasiga bitta fitnachi tushib, ikkita do'st teskari qilgandek mana shunaqa bir ishlar ham bo'ladi. Muhimi nima bo'lgan taqdirda ham qanaqadir bir g'arazli, qanaqadir bir
yomon bir illatli bir pasellar qanaqadir bir rolinglar ko'radigan bo'lsanglar, uch boshqadan ko'rmaganlar yaxshi. Tinchgina. Nima bo'lgan taqdirda hammasi yaxshi bo'ladi inshaalloh. Allohga tavakkal qilib, xohlasa sabrli bilan chiroyli yengib o'tamiz bu kunlarni. Hali sizlar bilan bu suhbatlarni esinglarda qoladimi, qolmaydimi bilmadim, lekin bir eslashamiz, vaqti keladi inshaalloh. Shunaqa vaqt kelganda bir ko'rishamiz. Gaplashib esinglardami? İnşallah yaxşı kullarda, inşallah şu kullarda eslab. Aşına kadar suhbatımızı unutmayalım, Allah halisi. Спасибо большое. Мы ради вас стараемся, ради вас вот, двигаемся. Ради вас работаем, уважаемые. Nur 11.92 Xudo xolisi inshaalloh. Karantinlar tugasa inshaalloh sekin bir safar chiqamiz. Prosto dili rahmat. Sardar 32.56 salom aka. Va alaykum assalom, assalomu alaykum. Endi kirganlarga hormanglar. Men qotib qoldim shekilli menimcha. İnternetimiz yine de uçup kaldı mı? Orada olay internetim az yine katıp kaldı. Huzur. Bu durada. Hazır karantinde ama internette. O çünkü benimki internetim az yine kıyneli yaptı. Allah'a khan ve Ali khanım. Huzur eski. Ümit Ergaşev, Abu Bakir Kopya var. Spasibo bolshoye. Xonobodga salom, salom, salom hammaga, yana kirganlarga yaxshi rahmat. O'zingizlar yaxshimisizlar? Aybo aka, assalomu alaykum. Xormiyo aka, tuzukmisiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Simonada. Kelajakda Xudo xolisi endi peshonamizga bitilgan rollarni, muhimi sizlarga foydasi tegadigan rollarni ijro etish bizani maqsadimiz. Mani maqsadim shaxsan qanaqadir bir buyuk insonni deb o'zimni qanaqadir manfaatimni ko'zlab gapirib qo'ysam o'zi noto'g'ri bo'ladi. Muhimi sizlarga foydasi tegsa bo'ldi. Kim o'lishidan qat'iy-nazar. Balki o'sha buyuk simolarimizni boshqa aktyorlar o'ynar. Muhimi nima bo'lgan taqdirda ham o'sha sizlarga foydali bo'lsa bo'ldi. Chunki biz ijodkorlar, san'atkorlar hammasi sizlarni ko'nglarga olish uchun sizlarni chiroyli yo'llarga, halol, pokiz yo'llarni ko'rsatishga sababchi bo'ladigan chiroyli rollarni ijro etib, sizlarni xursand qilsak, biz xursand bo'lamiz har doim. Shu bizga marramiz, o'sha bizani maqsadimizga muvofiq narsa bo'ladi. Menimcha, ijodkorlar ko'proq mana shu narsani haqida o'ylash kerak. O'zini qanaqadir buyuk rollarda, qanaqadir bir buyuk shaxslarni ijro etdim deb, qanaqadir mag'rurlanish haqida emas. Keyinchalik mana shu Amir Temurda o'ynab qo'ygan, Boburda o'ynab qo'ygan deb uning uchun harakat qilish kerak emas. Asosiysi shu ijodkorlar sizlarga foydasi tegadigan, xalqiga foydasi tegadigan, xalqini chiroyli yo'llarga chorlashga sababchi bo'ladigan rollarni o'ynab, o'shlarni qanaqadir ko'nglida joy olish maqsad qilib qo'yish kerak deb o'ylayman. Hozirgi davrda ko'proq egoistlar ko'payib ketgan. O'sha o'zini reklama qilib chiqib, men palonchini o'ynayman yoki u insonga bu rolni bermasdan yordamchi rolini, kichkina rolni berib qo'ysangiz, qanaqadir kibrlanib, men u rolni o'ynamayman deb o'ynamaydiganlar ham bor. Ba'zi insonlar vaholanki u rolni bu boshqa aktyorlar qoyil maqom qilib ijro etib qo'yadiki, lekin bu u darajada bir imkoniyati yo'q, mahorati yetmasligi mumkin, lekin u insonni tanishlari bor, alobatlar yana va hokazo ishlar. U inson bosh rolga o'tib ketadi yoki o'sha mansab yoki pul hal qiladi ko'p masalan. Menimcha u filmlar insonlarga hech qanaqa foyda keltirmaydi.
u faqatgina o'sha rol ijro etgan insonlarga ham menimcha foyda keltirmaydi. Chunki birinchidan maqsad halol emas, pokiz emas maqsad. Asosiy maqsadi uni tanilish, o'sha glavni heroyni o'ynash, qaysidir insonni oldida mag'rurlanish. Men palonchi odamni rolini o'ynadim deb. Bizda esdalik qoladi deb. Nimasi esdalik qoladi agar insonlarga ta'sir qilmasa, insonning qalbida joy egallamasa, u rolda o'ynashdan nima keragi bor? Yo'q. Hech qanaqa foydasi yo'q. Xalqqa faqat sevgi rol bilan foyda berilmaydi. Endi bu sevgi rol bilasizmi? Bizana peshonamizga bitilgan rollar, endi men u rollar uchun borib, kurashib, harakat qilib, men shu rol o'ynamasam bo'lmaydi degan joylar ham bo'lmagan. Shunchaki menga taklif qilishgan, bu bizani hozir mana ishimiz. O'sha rolni ham hech bo'lmaganda qo'yil maqom bo'lmasa ham chin dildan ijro etib sizlarga hech bo'lmasa o'sha qanaqadir ma'noda bir xaltura emas, sal bo'lsa ham mana u sizlarga aldamaydigan darajada bir ijro etganmiz rolni. His qilganmiz qanaqadir ma'no joylarini. To'g'ri, men sevgi haqida qanaqadir filmlar da ijro etgandirman, o'shuning uchun gapirayotgandir sizlar ba'zi bir insonlar. Muhim endi o insonlar men u rollar uchun intilib, men o'sha rolni o'ynayman deb kurashmaganman. Taqdirimizga bitilgan rollar. Lekin o'sha filmlarda ham qanaqadir yaxshi taraflarini o'rgansa bo'ladi. Bu yoqda ham o'sha kibrlangan insonlar haqida qanaqadir ko'p narsani mol dunyo bilan o'lchaydigan insonlar haqida. Endi qo'yinglar, u gaplar o'sha u davrlar o'tib ketdi, u vaqtlar o'tib ketdi. Muhimi biz ijodkorlarda hozir bitta narsa ssenariy muammosi juda ham ko'pdi. Yaxshi bir ko'ngilni zabt etadigan ssenariylar juda ham kam. Ssenaristlar ham menimcha juda ham bu borada yozadigan insonlar ham kam. Chunki men bir film olaman deb harakat qildim. Bir 4 ta 5 ta ssenaristga murojaat qildim. Kimdir vaqti yo'q, kimdir kuchi yetmaydi unaqa ssenariy yozishga. Xullas juda bir uzoq izlandik. Uzoq izlanayotgan vaqtimizda karantin boshlandi mana. Hali ham izlanyapmiz. Haligacha qidiryapmiz. Birga bo'ladi deb xudo xolisa. Xiyonat, xaslik, past taraf ko'p, ayniqsa hozirgi kundagi kinolarda faqat xiyonat. Har bir davrda o'zini o'sha filmlari bo'ladi. O'zini qanaqadir mavzulari bo'ladi. O'sha mavzularni ko'tarish kerak. Degan bo'lsa, bizaniklar ko'pchilikcha bu narsani chiroyli qilmasdan shuni ko'ndalangiga tashlab qo'yishadi. Shundoq bir mavzuda mana shunaqa xiyonat haqida ekanmi, demak xiyonat haqida olamiz deb shu butun filmni xiyonat bilan to'ldirib tashlaydi. Odamni meddasiga ham tegib tashlaydi bu narsa. Ko'rgisi ham kelmay qoladi. Unaqa bo'lish kerak emas, unga ijodiy yondashish kerak. Hozir endi ozgina filmlarda ijro etib rejissyorlik qilayotgan insonlarni ham ko'rdik. Ular ham to'g'ri, omadini bersin, hammasi yaxshi harakat qilishyapti. Tek o'tirgandan ko'ra nimadir qilishga harakat qilyapti. Lekin baribir sal xavfliroq bu narsa. Chunki ijod borasida bu narsa mas'uliyatli bo'lishimiz kerak. Imkon boricha har bitta mavzuda obdon o'rganib, har bir sohani chuqur o'rganib, o'sha narsani chiroyli ko'rsatib berishimiz kerak xalqqa. Bu narsa yo'q bizda hozir. Hamma o'sha qo'lidan kelganini, mana seriallar ko'payib ketdi, e'tibor bergan bo'lsanglar kanallarda. Kanallar shunaqa imkon qilib berdi. Serial olinglar, biz seriallaringizni har bittasini sotib olamiz dedi.
Endi insonlar o'sha serialni sotib olish haqida gap ochilgandan keyin bo'ldi shu. Muhimi serialni bittasi bitsa bo'ldi. U qanaqa serial bo'ladi, qanaqa serial bo'ladi, qanaqa mavzu ketadi ichida. Bu farqi yo'q bo'lib qoldi. Odamlar mana shu qanaqa professionalizm, qanaqa kachestvada bo'ladi u seriallar. Farqi yo'q. Muhimi o'sha tushunarli dehqoncha aytganda shu dehqoncha bo'lsa bo'ldi mana shundoq. Ketmon yerda chopyaptimi? Bo'ldi. Muhimi shu. U bunaqa seriallar bo'lmaydi. To'g'ri, ba'zi bir kanallar olmayapti ko'p seriallarni ko'rib, zerikarli, qanaqadir bir savodsiz seriallar deb qaytarishyapti. Lekin baribir ham o'sha qanaqadir tanish bilishchilik, qanaqadir bir yo'llari bilan o'tkazayotganlar ham bor o'shunaqa savodsiz seriallarni. Bu narsa hammamizga ma'lum. Muxlislar bilan gaplashing. Gaplashyapmiz mana. Endi sizlarga savollarga beryapsizlar, savollarga javob berish endi men to'g'risi bitta og'zim, bitta quloqim, bitta kallam bor. Birdaniga hammalarga gapirib keta olmayman. Shunga sizga gap yo'q to'g'risi dedim. Xafa bo'lmaysiz muqaddam. Kanli gaplarga sizga aytmayin, Dilrabo. Zerikarli bo'lsa nima qilasiz bo'lmasa? Bizani o'zi kuzatib. Bemalol sizni haqqingiz chiqib keting, zerikarli bo'lsa. Nima haqida? Nima ashula aytib berishim kerakmi yo o'yna beraymi sizga? Chet el kinosi taklif qilsa agar. To'g'risi chet el kinosi agar taklif qilsa, men albatta o'sha chet elni chet elga men intilmay qo'yganman. Oldinlari Oscar mukofotiga qiziqardik, Gollywood aktyori bo'lishga harakat qilardik, qanaqadir bir maqsadlarimiz orasida bor edi. Lekin to'g'risini aytaman sizlarga, Gollywoodda ahvolini ko'rib, hozirgi paytda qanaqa to'g'ri yomon emas. Juda bir nomer 1 gap bo'lishi mumkin emas ijod borasida. Juda bir cho'qqiliklarga chiqqanlar, aktyorlari ham juda ham mahoratli, professional darajada. O'ziga yarasha juda ham katta konkurentsiya bor u yerda. Chiqishi bizni aktyorlarga chiqish u yerda o'y assalomu alaykum. Xullas. Shunga bizani kutib olmaydi ham u yerda. Kimdir taklif ham bermaydi. Agar taklif qilgan taqdirda ham baribir o'ylab ishimiz qilganimiz yaxshi. Chunki u yerda Gollywoodda siz bilan sizlar bilmasligingiz ham mumkin. Ko'p biza sodda xalq bilmasligi mumkin, lekin u yerda juda ham katta o'yinlari bor. Bitta filmga chiqish uchun vaqti kelganda trendovi aktyor bo'lish uchun qanaqadir yomon yo'lga kirishingiz to'g'ri keladi. Bu dunyoga biz iymon bilan keldik. Xudoga shukr, inshaalloh iymon bilan ketish nasib qilsin Xudo xolisa. Iymondan kechib o'sha harom yo'lga kirishga majbur bo'lasiz. Shuning uchun menimcha chet elda kinolarga hozir qiziqmay qo'yganmiz. Nima qilamiz Gollivudni u yoqda qilib? Lucha o'sha Gollivuddagi kachestvalik filmlarini mashqda olganimiz yaxshi o'zimiz. O'zimizni siyosat bilan, o'zimizni dunyo qarashi, o'zimizni mentalitet bilan iloji boricha shundan chiqib ketmagan holda. Ko'p aktyorlarni bilaman u yoqda, ko'p ashulachilarni bilaman u yoqda. Hammasi shaytoniy insonlar ko'pchiligi. Juda ham kamdan kam o'zini fikri, o'zini bir dunyo qarashini, bir qattiq mushidigan, o'zini dinini, o'zini o'sha iymonini saqlaydigan insonlar, aktyorlar, buyuk insonlar u yerda aktyorlar juda ham kam. Ularga yo'l ham qo'ymaydi unaqa insonlarga. Ular tezda tegidan chopib tashlaydi. Chunki ularga unaqa iymonli insonlar kerak emas. Tegidan shunda chopib tashlaydi, shu bilan o'smaysiz ham, o'sha qop ketasiz, yo'q bo'lib ketasiz. Sizni tanimaydi biroq. Sizni topga chaqirmaydi. Gollivudda hatto o'sha nagrajdenlarini konsertni zaliga ham chaqirmaydi. Garchi min harakati. Uning uchun siz nima qilishingiz kerak? Bitta narsa iymoningizdan kechishingiz kerak bo'ladi. Iymondan kechsangiz bu dunyoda hamma narsa sizga bor. Hamma narsa tayyor sizga.
boylik deysizmi, mansab obro' e'tibor deysizmi, nomeri ajina aksur bo'lib ketaman deysizmi, hamma narsa qilib berishadi. Faqat shu bitta. Iymoningizdan kechasizmi yoki mana shundan tanlaysizmi? Bu ham bir katta sinov. O'shuning uchun men u chet el kinolarga hech intilmayman. U yo'lda qanaqadir bir ijro qilib, qanaqadir rolli filmlarga tushish harakatida ham niyatim yo'q. Bo'lishi mumkin, u yoqda o'qib kelishimiz mumkin. U yoqda qanaqadir darslarni olib, qanaqadir bir fikr almashib, ularda qanaqa film olish jarayonlarini ko'rishimiz mumkin. Lekin u yoqda qanaqadir bir ijod qilib, karyera qurish mana niyatim yo'q. Привет всем, ассаламу алейкум, мен киргенлер, яхшимисизлар, хормилар. Рахмат, яхши. Битта саволга узоқ жавоб беряпсиз. Узур, битта саволга мен шунақа узоқ жавоб бераман, мен шу охирги пайтлари хаёлларим тарқоб бўлиб қолган. Битта фикрни охиргача ҳам етиб олишимиз учун азгина вақт керак бўлади. Ўшинга узоқ гапиряпмиз. Qisqalonda gapirish endi doholisi o'rganish arafasidamiz. Antolala doholisi inshaalloh приедем как-нибудь. Карантин закончится. Как у вас там в Шымкенте? Нормально всё? У вас, я слышал, очень страшно там, да? Или переувеличили. Омад извез, рахмат котокен. Нукускен, привет. Привет, нукускен. Салам, аммаге, ассалам алейкум. Мені кіргелеге, яхшимсіле. Hormela. Привет, привет. Ассаламу алейкум. Андреинге салам. Ты скажи потом. Вот, бір дақиқа. Спокойно. Ну, не могу. Я сама не İnşallah da halize, inşallah rahmet kaptakiyon yaşlılar iler uçun. Assalamu alaikum, yeni kirgelerge, hormayla. Wa alaikum, assalamu assalamu alaikum, Şahri Sabzge, Surxandaryoga salam, hammaga kaptakiyon salam, Andijonga salam. Wa alaikum, assalam. Фарух Рахматуллоев, привет из Таджикистана. Таджикистанцам привет огромный, ассаламу алейкум. Так, устал санаткорлар дамана. Бзаге махта мактабымыз кучли Голливуд актерлардан анча фарк кылады. Устал санаткорлар. Топа тоғры, бзаны ескі санаткорларымыз, устал санаткорларымызы ролларыны біз ислеміз. Бидеем махаратли, табии. Soyib Xo'jayevni masalan juda ham yaxshi ko'raman, o'sha rahmatli joylar jannatda bo'lsin. Juda ham tabiiy rol o'ynagan. Xudoim tomonidan yuqtirilgan bir mahorat. Juda ham mahoratli inson. Talanti bor insonada. Va alaykum assalom Farik. Tabulistan Rayhonga o'ynab o'rganganda Dushanbedan salom, Dushanbedagilarga ham salom, assalomu alaykum. Nazinalar bilan aytganingiz muqaddasdan ham katta yo'q. Endi Alloh bergan labda endi nima deysizlar. Xorazmdan ayolingizga rahmat, rahmat aytib qo'yamiz, salomlaringizni yetkazamiz, Nukusga mehmon bo'ling. Xudo xolisi inshaalloh boramiz Nukuslarga ham. Karantinlar tugab olsin inshaalloh. Shunaqa zo'r xabarlar qilib turinglar, madaniyat haqida zo'r gapirasiz. Rahmat katta ekan, joylar sog' bo'lsin. O'rtoqlar, xullas, hammalarga kattakon rahmat e'tiboringlar uchun. Joninglar sog' bo'lsin. Nog'zilarga ehtiyot qilinglar. Charchamanglar. Shu sinovli kunlarda barchamiz xudo xolisi birlashib
همیشه حال بولد صبر لی بوسی خدا خالصی یکی بودم کلر نیم خمس اوت کتا دی انشالله یخش کلر خدا خالص آلدن دی اوزیلر دی احتیاط قلیل رحمت کتا کن ادباریلر چون می این بار حضور اگر کب گپر وارگن بوزن جانیر سا بوزن دا خالص هم دوزه صحبت هم بزن کم دور از گینه زره چه بوسی هم از گینه فایده آگه هم بوسی جودی هم پرسن بولمز İşi yerine başlıyorsan da sağ olayla, rahmet.